Bilasizlarmi? Assalomu alaykum yana bir bor. Bugun bitta video qilgandim. То что ish bo'lmayapti deb. Mana. 1,5 ming so'm. Mashinani arendasi. Mashinani arendasi. Lekin ishoninglar, bir xil o'tiribman. 40 kilometr yurdim. 40 kilometrga 2100 chiqardi. Hozir ichimdagi ovoz aytyaptiki, qimorga kir, 1,5 mingni 5000 qilasan, 6000 qilasan degan ovoz turibdi. Lekin man bu yo'ldan qaytganman, qaytishim kerak. Man bilan qolinglar, Xudo xohlasa, inshaalloh, Xudo xohlasa niyatlarimizga erishamiz. Natijani ko'rasizlar, Xudo xohlasa.